Assalomu alaykum. Siz tezkor va eng ishonchli xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun video yoqsa bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi narxlar va boshqa ma'lumotlarni e'lon qildi. Ma'lumot uchun 2020 yil boshida umra ziyorati uchun to'lov miqdori 13 million so'm atrofida belgilangan edi. O'zbekiston musulmonlari idorasining bugungi axborotida endi navbatga yozilayotganlar uchun to'lov miqdoriga aniqlik kiritilmagan. Pandemiyadan oldin to'lov qilganlar 4 million 800 ming so'mga yaqin qo'shimcha to'lov qilayotganidan kelib chiqilsa, yangi narx 17 million 800 ming so'm atrofida etib belgilanganini taxmin qilish mumkin. Umra safari uchun yangi navbatlar qayerda yoziladi? 18 yoshdan katta bo'lgan O'zbekiston fuqarosi umra safariga borish uchun o'zi ro'yxatda turgan mahalla fuqarolar yig'iniga shaxsini tasdiqlovchi hujjat bilan chiqib, umra safari uchun ochilgan maxsus daftarga ro'yxatga yoziladi va shu haqidagi ma'lumotnoma oladi. Ushbu daftar bo'yicha navbati kelgan fuqaroni mahalla fuqarolar yig'ini tuman shaharga tavsiya beradi. So'ng hududdagi poliklinikada tibbiy ko'rikdan o'tadi. Natijalar yaxshi chiqsa, umra uchun belgilangan to'lov summasini to'laydi. Shuningdek, xorijga chiqish pasporti, tibbiy ko'rikdan o'tgan vaksina olgani to'g'risidagi ma'lumot va sertifikat va to'lov qog'ozining nusxasini taqdim qiladi. 5-yanvar kuni O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Nuriddin Xoliq Nazarov Saudiya Arabistonidagi Abu Sarhat hamkor shirkati bilan Umra 2022 mavsumini amalga oshirish bo'yicha shartnoma tuzgan edi. Shundan so'ng hududlarda pandemiyadan oldin navbatda turgan fuqarolar ro'yxatlarini shakllantirish, aviaqatnov jadvallarini ishlab chiqish, qo'shimcha to'lovlarni amalga oshirish va ziyoratchilarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish ishlari boshlangan. Sizlarga bergan ma'lumotimiz foydali bo'lgan bo'lsa, albatta videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Barcha mu'min musulmon birodarlarimizni shu ulug' joylarga ziyorat qilishga borishga Allohim o'zi nasib etsin.